ayol kişi o'zi bilmagan holda jannatda bo'lib ketar ekan. Erini, bolalarini kirini yuvgan xotin gunohini yuvgan bilan barobar bo'lar ekan. Bir kecha bola emizganiga bir kunlik taodat ibodatni savob yozilar ekan. Kasal bolasini uxlamasdan qarab chiqqan ayolga bir yillik taodat ibodat savob yozilar ekan ro'zasi bilan. Uyini shipirganda bismillohir rahmonir rahim, la ilaha illalloh deb shipirgan ayol xuddi xonai Ka'bani shipirganni savobini olar ekan. Dasturxon yozganda, ovqat qilganda bismillohir rahmonir rahim desa uyga payz baraka kelar ekan. Qashshoqlik yo'lamas ekan inshaalloh. Eri ko'chadan ezilib xafa bo'lib kelganda erini xafachiligini yozib yuborgan, xursand qilgan, og'ziga yoqadigan oshovqat tutgan, kayfiyatini ko'targan ayolni joyi jannat degan ekanlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Xalqimizda zo'r gap bor. Yaxshi xotin 40 ta qarindoshdan yaxshi. To'ppa to'g'ri. Chunki qarindosh ham, hatto aka uka ham shunaqa aka-ukalar bor. Bor bo'lsa bor. Yo'q bo'lsa u xotin u bor bo'lsa ham, yo'q bo'lsa ham sabr qiladigan. Kasalligida ham, sog'lig'ida ham erini yonida bo'ladigan. Shu bolalarim otasi-ku deb kishi deydigan, sabr qiladigan. Yotqizib olib tepsa ham ertalabgacha duo qilib chiqadiganlari bor. Alloh shuni do'zax qilib qo'ymagin. Siz kulasiz. Erkak ayoliga, ayol erkagiga kulib qarasa 10 ta savob ekan. Yuzidan o'psa 20 ta savob ekan. Quchoqlasa 30 ta savob ekan. 300 ta savob ekan. Yuz qo'lini yuvganda tanasidan oqayotgan har bir tomchi suvdan Alloh farishta yaratar ekan. U farishtalar to qiyomatgacha eri xotinga istig'for aytar ekan.